Mana erta tong 3:30. Gvardeyskiy tomondamiz. Bu yer ko'l endi bu yer. Mana qushlar sayryapti. Bu tepada palatka bor edi. Amaydi. Bu tomonlar ham polni mana shu yer. Endi hozir bu yer kichkina ulashgan joydamiz. Biz bu yog'i keng joy. Bu yerda faqat bunday o'tadigan yo'l borda. Suv nariga sizib o'tadigan yo'l bor. Bu yerda baliq boqiladi. Yana bitta palatka. Qo'shni. Baliq ushlash mumkin emas ekan. Mana bu stolbaga yozib qo'yibdi. Ertalab 3:30 juda ham ajoyib manzara mana. Белая ночь. Oq tun. Внимание, охранная зона. Смертельно опасно. Рыбалка запрещена. Qarmoqlar tashladim, lekin baliq bor ekan suvda. Mumkin emas ekan. Mashina yurgizib qo'ygan, pechkasi sindi. Hozir mashinaga oldim bulant. Hamma mashinada. Oqshom 10:30da kelgandik. Shu 10:30da qop-qorong'i edi. Soat 2da yana tong yorishib boshladi. Mana shashligimiz birinchisiga kartoshka bilan baqlajon qovurib yedik. Ikkinchisiga baliq qovurib yedik. Qani balig'imiz? Balig'imiz. Uchinchisiga shashlik. Shashlikni kam cho'q bo'lgan holatiga qo'yib qo'ygan edim. Uzoq vaqt turib juda ham bir boshqacha mazali bo'ldi ekan. Palatkamiz Muhammad Amin hozir shu yerda yotuvdi o'zi. Hozir oldim mashinaga. Ajoyib. Baliqlar o'ynayapti mana. Mayda baliq. Baliq o'ynashi kamayib qoldi. Juda ko'p o'ynayotgan suv yuzida hozir. Juda ko'p edi, kamayib qoldi ozgina. Mana bu yog'i ham juda uzoqda ancha. 1 kilometrdan ziyod bo'lish kerak baribir. 3 chiqmasa ham 2 kilometr chiqib qoladi mana shu tomonda o'zi. Suv juda ham tiniq mana. Ajoyib manzara. Mana baliq mana bu yergacha kelyapti ekan. O'ynayapti, kattasi ham o'ynab turibdi o'rtada. Orada. Qushlar sayryapti. Mashinaning ovozi chiqib turibdi. Judayam go'zal manzara. Hech kim yo'q, hech kim kelmaydi, hech kim topolmaydi. Telefonlarni o'chirasan, dam olasan. Suvdan 2,5-3 metr uzoqlikda.
Bu yerda cho'milsa bo'ladi. 10 metr, 15 metrgacha boriladi. Uzoqqa yurilmaydi. Mana o'tlar ko'rinib turibdi suvda. O'sha yergacha borsa bo'ladi, o'tlar ko'rinib turgan. 10 metr, 15 metr joy. Mana shu joy. Kechasi keldik, o'sha uchun kechqurun yomg'ir ko'rsatgan edi. O'sha sababdan bu yerda odam yo'q ekan. Shuni mo'ljalga olib kelib chiqqan edim men planlashtirib. Biz kelganimizdan keyin o'sha bu yerga mashina keldi. Bu yerga turaman deb. O'sha biz borligimizni ko'rib turmasdan ketdi. Mana bu yer ham hayla zaynat yer, mashinasi bilan turibdi ular. Bu yoq o'rmon. Bu tomoni o'rmon. Endi o'rmon deb ham chuqur o'rmon emas u. Sentralniy yo'lgacha 1 kilometr bo'lmasa ham ish qilib 700 metr, 500 metr ana shu tomonga yurib chiqish kerak. Bu tomon suv mana. Juda ham bir boshqacha manzara. Ajoyib. Men tez mayofkaga chiqamiz u. Olmaxonlar bor aytganday. Mana bu daraxtlarda olmaxonlar bo'ladi. Mayofkaga tez chiqamiz u. Bu yerga hali birinchi marta kelishimiz. Bu territoriyaga, bu tomoniga. Bu tomoniga kelganman, lekin ko'p kelamiz bu tomoniga. Bu tomoniga o'tmagandik hech. Bu tomon u tomonga qaraganda ancha manzarasi chiroyli ekan, jimjitlik ekan. Mana o'rtada orolcha, mana bu. Orolcha bor ekan, ostrov. Kichkinagina orolcha. Hozir bu tomonlar videoga olishga sharoit yo'q-da. Agar orqalarda mashinalar turibdi, naysiga joylar bor.